Assalomu alaykum qalbi go'zallarim. Aziza Bekajon kanalimga xush kelibsizlar. Bugun sizlarga ajoyib xamirlari yupqa yoyiladigan xonim tayyorlab ko'rsataman. Albatta bu xonimni o'z oilamga qanday tayyorlasam shunday ko'rsatdim. Sir-sinoatlari yo'q, hech qanaqa. Xamir yoyishimdan tortib hammasiga ko'rsatdim. Albatta kanalimda yangi mehmon bo'lsangiz, kanalimga a'zo bo'lib, bitta like bosamiz va ko'rishda davom etamiz. Bismillahirrohmanirrohim deb albatta ishimizni boshlaymiz. Suv solamiz, tuz solamiz va unni solib oddiy osh xamir tayyorlaymiz. Albatta masalliqlarni qancha ketishini описаниеda yozib qoldiraman. Xamirni iloji boricha o'rtacha yumshoqligida qoramiz. Men hozir ozginagina xonim tayyorlayapman. Sizlar ko'pchilik bo'lsanglar, shu masalliqlarni 2 baravar qilib tayyorlaysizlar. Albatta yosh qizchalarimizga, kelin poshalarimizga maslahatlarim bo'lsa yetib ketaman orada. Xamir qolganimizda tog'orachamiz top-toza bo'lishiga ahamiyat beramiz. Unaqa suvni kam solib, unni ko'p sovursanglar qattiq xamir bo'lib qoladi. Suvni solib, unni ham sekin-sekin solib, o'rtacha xamir qorsanglar, juda ham yumshoqqina xamir bo'lib qolmasin, o'rtacha bo'lsin va tog'orachadan olib, mana dasturxon ustida ham ozgina mushlab mehr beramiz xamirga. Albatta xamir yaxshilab mushlasak, chiroyli tekis yoyiladi. Xamirni tindirishga 1 soatlarga qo'yib qo'yamiz. 1 soatga qo'yib xamir tingunicha biza xonimni ichiga solinadigan kartoshka bilan sabzlarni, ya'ni piyozlarni artib olamiz. Men sabzi ham qo'shardim, bitta ikkita oq sabzidan hozir, ya'ni sariq sabzidan hozir qo'shmadim. Kartoshka piyozlarni men artib oldim. Keragicha artib oldim. Mana masalliqlarni aytgandek masalliqlarni yozaman tagiga, описаниеga. Iloji boricha kartoshkani yuqa to'g'rashga harakat qilamiz. Aziz obunachilarim, mehmonlarim, qalbi go'zallarim, meni ikkinchi kanalim ham bor. Aziza Mutalova degan, u yerda ruscha joylayman, bu yerga o'zbekcha gapirib joylayman. Chunki o'zimiz o'zbek qizlarimiz, qizim, navara kelinlarim hammasi gapirib tushuntirganimni ko'rsin deb bu kanalga ham gapirib qo'yib qo'yaman. U kanalga boshqa qardoshlarimiz, boshqa millatdagilarga taglavha asosida qo'yaman. Ana endi kartoshka piyozlarni mayda qilib to'g'rab oldik. Ziravorlar solamiz. Paprika qizil, ya'ni shirindan, kashin churug'i, zira, tabga ko'ra tuz solib, ozgina yumshoqroq bo'lsin deb yog' sovuraman va yaxshilab aralashtiramiz. Albatta har bitta tayyorlayotgan ovqatimizni mehr bilan tayyorlasak, e'tibor bilan ovqatni faqat o'zim yeyman, ya'ni o'zim uchun tayyorlayman deb chiroyli mehr bilan tayyorlasak, har bitta ovqatimiz albatta tuxum pishirsa ham mehr bilan juda ham mazali chiqadi. Ana endi xamirimiz tindi, olamiz, sekin yoyishga harakat qilamiz. Urug'imizga oldingi videolarda aytganimdek, ozgina kraxmalga ozgina un aralashtirib olganman. Juda ham chiroyli, yumshoqqina, tekis yoyiladi shunda. Men xamir qilganimdagi ozgina sir-sinoatlarimni aytib ketmoqchiman. Xamir tayyorlaganimda xonim uchun zuvalani kichkina olaman. Kichkina zuvala olib, iloji boricha yuqa yoyishga harakat qilaman. Shunda xonimning xamiri juda ham yuqa yoyiladi. Yosh katta oyijonlarda, o'zijonlar bo'lsa juda ham duo qilib, tanovul qilishadi. Bir xil xonimni qalin qilib, ya'ni xamirni qalinroq qilib, ichiga kartoshkani ko'p qilib, ko'proq o'rab, qalinroq yeyishadi. Unaqa ham bo'ladi. Kimgadir yuqasi yoqadi, kimgadir qalin yoqadi. Meni oilamdagilar shunaqa yuqa yeyishgani uchun yosh bolalarga ham juda ham mazali bo'ladi, ya'ni botib qolmaydi. Men shunaqa konvertga o'xshatib xamir yoyaman, chunki mana shu holatda yoysak, yoygan xamirimiz chetlari ham, o'rtalari ham bir xilda yoyiladi. Albatta o'rtadan chetga qattiq bosib urmasdan yoyamiz. Avvalambor xamir qilishni iloji boricha 7-8 yoshdan qizlarimiz o'rganishni boshlasa bo'ladi. Chunki xamir qilib, birgal qattiqroq, birgal yumshoqroq bo'lib qoladi. Sekin-sekin o'rganib, shunaqa qilib o'rganib kechadi. O'zimning qizim ham shunaqa o'rgangan. 7-8 yoshdan yonimda xamir qilganda kichkina tog'orachani berib qo'yib, tayyorlayver. Unlarni to'kib yuborsa ham, qattiq qilib qo'ysa ham bo'lmaydi demaganman. Harakat qilsang qo'lingdan keladi deb o'rgatganman. Mana xamirlarni yoyib oldik. Xamir yuqaligidan ko'ryapsizlar, yirtilishgacha borgan yuqa yoyaman va ko'rdinglar, oddiy o'simlik yog'idan surib olamiz. Endi mana shu qiymani 2ga bo'lib oldik. Meni zuvalam 2ta bo'lgani uchun 2ga bo'lib oldim xamirni va
qiymani ikkiga bo'lib olib, bitta bo'lagini shu bitta xamirga tekislab yoyib chiqamiz. Bu xamirni ikkiga bo'lamiz. Orada hozir men qasqonni tagiga suv qo'yib qo'ydim qaynab turish uchun. Ana endi bu bitta zuvalasini ko'rsatganman videoda, ikkinchi zuvalasini o'zingizlar xuddi shu holatda yoyib to'g'rilab olasizlar, ya'ni videoga vaqt ko'p ketmasin deb. Qasqon listini yog'ladim yopish qolmasligi uchun. Endi yarim xamir mana ko'ryapsizlar joyladim. Qasqonga tiqishtirib tiqish kerak emas, chunki qasqon listlarida teshiklari qolish kerak, chunki suvda parda pishadi bu. Shuncha yarmi qoldi. Endi ikkinchi listni olaman va xamirni ikkinchi yarmini joylashtiraman. Aytganimdek ikkinchi, ya'ni bitta xamirni o'zingizlar videoda ko'rsatmaganman, tayyorlab olasizlar. Inshaalloh endi mana olib borib, qasqonni suv qaynadi. Ketma-ket men ikkinchi suvalini ham tayyorlab oldim. Orada 4 ta list bo'ldi. Ketma-ket qo'yamiz va ichida go'shti bo'lmagani uchun 40 daqiqaga qo'yamiz. Agar manta yoki go'sht qo'shsak, avvalambor ko'proqga qaynatamiz. 1 soat, 1 soat 10 minutliga balandroqda pishiramiz. Ana endi xonim ustiga qizili tayyorlaymiz. Ko'rdinglar, yog' soldim 2-3 qoshiq. Nima kechki navbat yozib qo'yaman. Piyoz soldim bitta kattaroq maydaroq to'g'rab. Bir piyoz o'lgunicha, ya'ni sarg'ish bo'lguncha qovurib turamiz. Albatta aziz obunachilarim, qalbi go'zallarim, kanalimda ovqatga soladigan, mana shu xonimga soladigan bolgarskiy pomidor aralash tomat tayyorlaganman. Katta qozonda bolalarim oilaviy birga tayyorlaganmiz. Shundan sovaman 4-5 qoshiq mana shu shundan solib aylantirib qovuraman. Agar bunaqa tomatli bo'lmasa, oddiy do'kon tomatidan ham 2 qoshiq, uzoq 3 qoshiq solib tayyorlasanglar bo'ladi. Qovurib turamiz 2-3 daqiqa. Endi shu xonim ustiga suradigan qizilimiz, ya'ni tomatimiz quyuqroq bo'lishi uchun men albatta ozgina un qo'shaman. Alohida idishga mana 2-3 qoshiq un solaman-da, suv bilan yaxshilab komok bo'lmasligi uchun, ya'ni unlar dumaloq bo'lib qolmasligi uchun, ya'ni hozir tomatga sovurganda unni shunaqa yiri bo'lib qolishi mumkin. Shunaqa qilib suv bilan aralashtirib olaman. Suvni bir 200-300 ml soldim. Keragicha, ya'ni tomatni suyuqroq bo'lishini xohlasanglar, suvni ko'proq solinglar. Quyuqroq bo'lishini xohlasanglar, suvni kamroq solasizlar. Aralashtirib olaman. Men qovurib turgan shu tomatimga, ya'ni yuzga, xonim yuziga solib, yaxshilab aralashtiraman. O'rta olovda qovuryapman. Yaxshilab aralashtirgandan keyin miltiratda bir 2-3 minutcha qaynatdim. Albatta, YouTube'da juda ham xonim xamir ovqatlar videolari juda ham ko'p. Men ham o'z oilamga, qizlarimga, kelin nevaralarimga shu videoni chiroyli qilib gapirib, tarixga muhrlagim keldi o'z nomimdan, aziz obunachilarim, va balkim kimgadir kerak bo'lib qolar deb YouTube'ga ochib qo'ydim. Videolarim sekin-sekin joylash niyatim bor. Albatta shu videolarim, ya'ni gapirib tushuntirishlarim sizlarga yoqayotgan bo'lsa, albatta bitta like ayamaysizlar va tanishmishlarga kanalimni tavsiya qilasizlar deb o'ylayman. Sal qizilroq chiqsin deb qizil shirin paprikadan yarim qoshiqcha katta qoshiqda soldim. Ko'rganingizdek, tuz soldim, paprika soldim. Aytganda 2 daqiqa qaynatib miltiratib qo'yamiz. Mana shunday quyuqqina chiroyli xonim ustiga podliva deymizmi, tayyor bo'ladi. Bu yerda hozir xonimimiz pishyapti. Xudo xolasa mana oila a'zolarimiz dasturxonga chaqirib, tushlikka, kechki ovqatga chiroyli qilib dasturxonga tuzib, tanovul qilishlari uchun beramiz. Albatta qalbi go'zallarim, aziz obunachilarim va kanalim mehmonlari, kanalimga tashrif buyurganingiz uchun, shuncha YouTube'da blogerlar juda ham ko'p. Ularning videolaridan meni video kanallarim, ya'ni videolarimni tanlab tomosha qilayotganingiz uchun sizlarga kattakon rahmat. Albatta o'z fikr mulohazalaringizni, kanalim haqidagi fikringizni sizlar qanaqa xonim tayyorlaysizlar shular haqida yozib qoldiring kommentariyaga va qaysi shahardan meni kuzatyapsizlar shular haqida bilmoqchiman. Menga juda ham qiziq. Har bir kommentariyani men bittalab o'qiyman. Mana endi xonimimiz 40 daqiqada deylik, kartoshka bo'lgani uchun pishib tayyor bo'ldi. Albatta go'sht bo'lganda ko'proq qoldirardik. Go'sht chunki sekinroq pishadi. Chiroyli qilib dasturxonga tortamiz. Ustiga mana qizil yuzlarini suramiz va buvijon dodijonlarimizga, qaynana, adajon dodijonlarimizga, oyijonlarimizga hammaga chiroyli qilib dasturxonga tortib duolarni olamiz.
o'zinglar ko'rayotganinglarda mana yuqqagina, xamirlar nozikkina bo'ladi. Albatta siz ham tayyorlab ko'ring. Albatta bu vaqtgacha yosh kattaroq ayollarimiz, kelinlarimiz tayyorlashgan yosh qizchalarimizga tavsiyam juda ham xamir qilishdan, xamir yoyishdan juda ham cho'chimanglar. Nima narsani ko'p qaytarsak, o'sha narsa juda ham o'xshab chiqadi. Aziz obunachalarim, qalbi go'zallarim, mana bugun sizlar bilan xamirlar yuqa xonim tayyorladik. Vaqtingizga rozi bo'ling. Albatta taomlarimiz quvvati, ilm va ibodatga bo'lsin.